boyi, bir kun bordim istixon kampirlari 5 ton, bir kun bordim qatirchi, qatirlari patirchi. Qani? Echotki. Nechin o'zi yoshingizni so'ramaydi man. Nechinchi, nechiga kirdingiz? Voy, siz nechiga kirdingiz? Menimcha siz ham bir 60 turib qo'ydingiz-ov. O, 60 turib siz nima 60 turib qo'yasiz? Biz 5 ga bir turib qo'yganmiz. Ne to'g'ri 60. Qulog'dan afzal qolgan ekansiz. 60 turgan bo'lsangiz kerak, nechinchi yilsiz dedim. 23, 22 yoshdaman, o'rgilay. Yecham 22 ga o'xshamaysiz-ku. E, nimaga o'xshatmaysiz? O, ko'rsangiz o'xshaysiz. Kerak, hali ko'rmay, hali siz ko'rmay turib o'xshatasiz. Ko'rsangiz o'xshatasiz-da, minnanib ketdi. O, buni. Voy, yoshroq tushaysiz. Bir 12 yoshmi, 15 yoshmi deb o'ylamanda. Endi uzrasiz akasi. Aynanib ketdi, ey, buni qara. Viktorina sekretarini kimdan, qaysi magazindan qarzga oldi? Do'stiga ekranni ko'rib turing.